Diqqat aholiga xushxabar. O'zbekistonda Navruz bayramiga narx-navo 21% ga arzonlashdi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun videosiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat qiling. Uzbekistan Airways Navruz bayramiga 21% chegirma e'lon qildi. Uzbekistan Airways 2023 yilning 18 martdan 22 martgacha Uzbekistan bo'ylab amalga oshirilayotgan mahalliy aviaqatnovlarga ekonom va biznes klass tariflariga 21% chegirma e'lon qildi. Ushbu chegirma fursatida Uzbekistonimizning tarixiy joylariga borib bir ziyorat qilib kelmaysizmi?